Bu Alex Optima Nano blok upravleniyamizning keyingi afzalliklari, korpuslari ham metallический, qattiq bo'ladi. Buni chidamliligi bo'yicha ham sizlarga 3 xil test qilib ko'rsatamiz. O'tda yonmas, suvda cho'kmas, zarbaga chidamli bo'lgan blok upravleniyamizni ham 3 xil testda ko'rsatamiz sizlarga. Qani ketdik. Ko'rishingiz mumkin, hozir bu 12simizda ham Alex Optima Nano blok upravleniyasi turibdi. Shu blok upravleniya bilan 12 qanaqa harakatlanishini hozir sizlarga test qilib ko'rsataman. Mana ko'rishingiz mumkin, mashinamiz gazda ishlab turibdi. Переключательlari ham LED переключателda, ranglarini ham har xil ranglarga o'zgartirsa bo'ladi. Mana hozir yurishini ko'rishingiz mumkin. Mashinamiz gazda turibdi. Hech qanaqa chek yonish yoki siltash degan narsalar yo'q. Mana hozir tezligini ham bemalol tirab boslar ham bo'laveradi. Yurishda siltash, chek yonish degan muammolari yo'q. Onyx o'zi nechta onda biladiganlar yozib yuboringlar. Mana hozir blok upravleniya ustidan mashinada yurib o'tamiz. Yuring. Ko'rishingiz mumkin mana. Blok upravleniya hech narsa qilgani yo'q, korpusi joyida. Endi keyingi bosqich, keyingi sinovga o'tamiz. Endi suvga solib sinab ko'ramiz. O'ta chidamli blok, korpuslari ham, germetikalari ham o'ta chidamli, sifatli mahsulot. Endi bu blokimizni yoqib ko'ramiz. Qo'lim kuydi. Yaqindan bilan ol. Endi navbat keyingi testga. Bu sinovdan o'tkazgan blok upravleniyamizni yana Onyxga qo'yib yurib ko'ramiz. Mana endi ikkinchi marta sinov qilamiz yurishini. Yana ko'rishingiz mumkin. O'zgarishda ham, tezlikda ham hech qanaqa muammolari yo'q. O'tda yonmas, suvda cho'kmas blok upravleniyamiz Alex Nano. Stopga kelib qoldik. Bemalol ishonch bildirib qo'yishlaring mumkin. Blok upravleniyalarimizga har bitta detaliga rasmiy 1 yil garantiyamiz bor. Garantiyalar 12 ta viloyat bo'ylab amal qiladi. Siz qaysi viloyatda qo'ydirishingizdan qat'iy nazar, siz o'zingiz viloyatingizga borganingizda ham garantiyalar ishlaveradi. Aloqaga chiqsangiz, servis sentrlarimiz mabodo muammo bo'lgan taqdirda hal qilib berishaveradi.